Ketyapsiz? Biznes hamkorim bilan uchrashuvim bor, qoch. Ayol kishimi, erkak kishimi? Voy, ayol kishi. Yo'q, bormaysiz. Voy, qoch, jinni. Yo'q, U rashk qiladigan emas. yo'q, Sanga yo'q. shikolat olib kelaman. Yo'q, Хорошо? bormaysiz. Yo'q. Yo'q, bormaysiz. Bo'ldi, bo'ldi, hozir kelaman, mayli, mayli, mayli. Kechagina yon Ofitsiant, qarab oling. Voy, san nima qilyapsan bu yerda? Birinchisi, shantaj qilaman. Xo'p. Nima yeysizlar? Menga bitta pishirilgan tovuq berasiz. Siz nima yeysiz? O'zini tili yo'qmi? Nima yeysiz? Steyk olib kela qoling. Uyda yeydigan ovqatlaringizni bu yerda etmang. Bu yerda arzon ovqatlar. Qaysi yegulikka arziydigan ovqatlaringiz bo'lsa, shundan olib keling. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings Tinchlimi? as the chemicals Sal they chet take qolib us ketibdi. higher. The night's young Shu and it's just begun. Nimaga nega bo'lib ketdi? She puts San restoranda hamma o'zimizga to'laydi. Yo'q, ey, bering o'zim. We wanna Nima qilasiz, bolalaringiz rizqini qiyib? Dadasi faqat sizga choy o'zini yozib qo'ydim. Qizg'onaman, hammadan qizg'onaman.